Abdurahmon, hozir sizga bitta savol, Abdurahmon. Bir narsa ko'rsataman. Hozir siz o'shani nimaligini aytasiz. Bu nima? Savol. Mana tishlari ham bor ekan buni. Nima bu, Abdurahmon? Nomi esimdan chiqib qoldi. Ya, bilsangiz bilarman. Bilarmidingiz? Bo'ling, poyezdga bering miyani. Imkoniyat, telefoningizdan oqtarishingiz mumkin. Papkalarni oching. Telefoningizdan oqtarishingiz mumkin. Siz bilasizmi, aka? Ha? Nima bu? Man aytishim kerak, man aytish kerak. U bilasiz sizni? Topdingizmi? Necha pul berasiz? Elbek aka aytadi. Necha pul berasiz? Ukam, u nima? Mevani nomimi? Bilasizmi? Hozir ismini aytmayman. Ne bilan boshlanadi? Ha. Italiya. Aka, mana bu mevani nomi nima edi? Man sizdan so'rayapman-u. Avokado yashil bo'ladi. Italiya.